Bugungi mehmonimiz Tojikiston Respublikasidan tashrif buyurganlar Abdurahmon Qora akamiz bo'ladilar. Men aytdim, nimaga menga kirishim mumkin emas dedim. Qora akasida bitta kamchiligingiz bor, faqatgina bitta. Orqangizga qaytinga shu kamchiligingizni isloq qilib kelgan albatta qilam kerak dedi. Bahaybat qora bir maxluq quvayapti. Kam yana to'g'risida bu narsalar aytish nojoiz deb bilaman. Siz 1 million dollar dedingiz. Men xudodan 1 million emas, 1.5 1 milliard dollar so'ragan bo'lardim. Menimcha ideal insonni o'zi yo'qda. Alloh o'zi chertib qo'yadi demoqchisiz. Hayotingiz davomida siz guvohi bo'lgan mo'jizani aytib bersangiz. Insonni nima maqsadda yaratib edi? Foiz jihatdan 100% deb oladigan bo'lsak, hozirgi kechki kunimizda insoniylik nechi foiz qoldi deb o'ylaysiz? Insonlarning og'zini yopib bo'lmas deganda.